Assalomu alaykum. Hurmatli MyFundedFX UZB kanali obunachilari, sizlarga yangi bo'lgan endi yangi deb ham bo'lmaydi. Futures kompaniyalar to'g'risida ozginacha obzor qilishga qaror qildim. Bugungi Futures kompaniyasi MyFunded Futures kompaniyasi hisoblanadi bu. Xudo xolasa oldingi safar sizlarga bir marta pul yechib ko'rsatgandim. Yana pul yechish vaqti kelganligi uchun sizlarga o'sha jarayon bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Avvalambor sizlarga eslatib o'tmoqchimanki, bizning kanalimiz MyFundedFX.uz nomlanadi. Mana shu kanalda bizlar prop kompaniyasi, ya'ni CFD bo'yicha prop kompaniya bo'yicha berilgan barcha ma'lumotni mana shu gruppamizdan, kanalimizdan topishingiz mumkin va gruppamiz ham bor bu yerda. Tanishib ko'rib chiqishingiz mumkin. Agar kimga hisob raqam olishda promo kod kerak bo'lsa, berilgan promo kodlardan foydalanib kerakli chegirmalarda hisob raqamlaringizni olishingiz mumkin. Endi sizlarga asosiy mavzuga o'tadigan bo'lsak, myfundedfutures.com. O'tgan safar 13-iyun kuni pul yechilgandi. Yana sizlarga pul yechish jarayonini ko'rsataman. Asosiy ekranda sizlar uchun kerak bo'ladigan status bo'limi bor. Bunga kirsanglar, sizlarning o'zingizlarning akkauntinglar chiqadi. Bunda uzoqroq ko'rsatadigan bo'lsam, sizlarga 50 minglik akkaunt olganman, imtihondan o'tilgan. Shartlari qanaqa? Minimum 2 kunlik kuni bor. Balans har doimgidek 50 ming. Hozir men ko'p ishlamaganman. 5 kun minimum payoutlik kun $100 oshiqroq pul ishlashingiz kerak. Bizda hozir mana ko'rib turganinglardek 23, 24, 25, 26, 27 5 kun farqi yo'q. Buni orasida bir minus qilib ikkinchi kuni yana plus 5 kun qilib bersanglar bo'ldi. $100 minimum. Pul yechish organizatsiyasi mavjud. $1200 hisoblanadi. Qachonki sizlar 5 marta 1200 yechganinglardan keyin sizlarga bor pulinglarni chiqarib beradi. Prosatka orqanglardan qo'lab beradigan prosatka 50 minggacha balans tushirmasanglar, shu sizlardan olib qo'ymaydi. Hozir men sizlarga pul yechish jarayonini ko'rsataman. Mana bu yerda payouts bo'limi bor. Bunga kirsanglar, mana shunday akkaunt number chiqadi. Mana hamma narsasi to'lgan. O'tgan safar yechgan pulimiz mana akkauntlardan. Mana qancha vaqtda tashlab berganligi 2:08 kechasi xuddi mana shunaqa vaqtda tashlab berilib boshlangan. Yarim soatda tashlangan pul. Xo'p, mana boshladi. Request payoutni bossanglar, eslatib o'tyapti sizlarga. Bu yerda boshlang'ich balans plus $100 pul qolishi kerak deyapti. O'sha sizlarning prosentkanglar bor. Hozir menda 1400 pul bor. Hozir 1200 yechib olsam 50200 qoladi. Ya'ni $200 prosentka hisoblanib qoladi. Agar hozir men pul yechsam $200 qoladi. Agar $200 yutqizsam mendan shu top qo'yishligi mumkin. O'sha haqida ogohlantiryapti. Continue'ni bosamiz. Xo'p, bu yerga o'sha 1200 pul yechib olamiz. Rais Works har doimgidek o'zimizning akkaunt, Gmailimiz, request payout. Xo'p. Kutib turamiz. Mana bo'ldi, uje zaifga berildi. Uje mana Gmailimizga ham xabar keldi. Xo'p. Kuzatamiz endi jarayonni. Xo'p, xabar keldi, pul yechilyapti degan. Endi kuzatamiz. Gmailga SMSlar kelishini. Uzog'i yarim soatga qolmay tasdiqlanishi kerak pul yechish jarayoni bizda. Kuzatamiz. Mana bu chiqadigan jarayonlarida 2:16 mana ko'rib turganingizdek, mana bu ko'rinadi hozir qancha vaqt qabul qilinishi. Sizlarga video davomida ko'rsatib boraman. Hozirgi vaqtda ozgina pauza olib, keyin kerakli joydan yana davom ettiramiz sizlar bilan. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turganinglardek, uje menimcha 10 minutga ham qolmadi. Pulimizni tashlab berish 2:16 zaifga bergandi. 25 ta mana sizlarga buni isboti bilan ko'rsatadigan bo'lsam, mana 1200. Xo'p, invoice ga bosadigan bo'lsa, o'tgan safar mana 15-kuni yechganimizda mana 1200, yana $1200 pul kelib tushdi. Buni endi Binance kashlogimizga yechib olamiz. Xo'p, mana ko'rgan bo'lsanglar, sertifikatlar ham berildi mana. Xo'p, imtihondan o'tilgan akkauntlar sertifikatlari.
Mana bugunga yetgan pulimiz 27-iyun kuni 1250 kalik akkauntni yechib oldik. Lifetime payout mana xuddi shunaqa. Xo'p, endi qiziqarli joyi bu prop kompaniyani ko'rgan bo'lsanglar, boshqa trader blogerlar ham videolarni chiqardi. Faqat boshqa prop kompaniya, futures kompaniyalar to'g'risida men tushuntirib bermoqchi bo'lgan narsam bu My Funded Futuresga. Agar shu prop kompaniya to'g'risida kimga qiziq ma'lumotlar kerak bo'lsa, men o'zi lичный gruppa ochmoqchiman. Faqat lичный gruppa shunchalik nima desa bo'ladi, tekin hisoblanmaydi. Qanaqadir ma'lum miqdorda donat hisobiga bo'ladi. Men shu kompaniya to'g'risida sizlarga barcha bilgan ma'lumotlarni sizlarga yetkazib, men shu to'g'risida yordam beraman. Buni eng qulay tarafi Forex prop kompaniyalardan qulay tarafi 50 ga shot, просто shotning narxi arzonligida и pulingiz yechishligi ham tezroq amalga oshadi. Chem boshqalarga qaraganda IP adres, yana qanaqadir qonun qoidalari bo'lib, sizlarni pulinglarni chiqarib bermay, bahona qilmaydi. Mana sinovdan o'tdi, ikkinchi marta pul yechildi. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, eng arzon shoti mana oddiy misol sizlarga ko'rsataman. Xo'p, men olgan akkaunt 50 ga starter plus tarifida $127 skidkasidan ketida bir 90 necha dollarga olganman men buni. Agar mana shuni hamma qonun qoidalari, nima ma'lumotlari kerak bo'lsa, shu men aytganimdek gruppa ochaman, Telegramda kanalni gruppa ochaman. Qo'shilmoqchi bo'lsanglar, to'lov bo'ladi, qanaqadir ma'lum bir summaga kelishamiz. Kim qiziqib mana shunga qatnashmoqchi bo'lsa, mana shunda o'zini anaqa sinab ko'rmoqchi bo'lsa, savdo qilib ko'rmoqchi bo'lsa, пожалуйста, qo'shilib nima qilib o'rgatib, qo'limdan kelgancha o'rgatib, mana nima kerak yordam bo'lsa, hammasini qilaman. Qolgan o'zingizlarga bog'liq, hammasi tortib ketish, eplab olish. Bu yaxshi tarafi shu, mana shu aytdim, chem shot 50 gani arzonligida prop kompaniyada qiziq ko'rgan bo'lsanglar, ularda sal qimmatroq. O'zini futures, o'zini forex prop kompaniyasida qimmatroq, 250 atrofiga aylanadi. Yutqizib qo'ygan taqdiringlarda pulinglarga unchalik achinmaysizlar degan maqsadda aytaman. Yana buni zo'r tarafi buni forex prop kompaniyalarda sizlar shotinglarni ololmaysizlar. Buni zo'r tarafi 10 ta shot olsanglar, sotib olsanglar, misol $90 skidkada olsanglar, har bir $900 deydi. Biz bilamiz sizlarga bu pul kerak. Agar demoqchi bo'lgan bittasini olib, ertaga pul yechib, undan keyin o'sha pulni o'ziga расход qilib 10 ta shot olsanglar, misol ko'p balans bo'ladi, katta balans bo'ladi. Deydi 500 minglik balans bo'ladi. 500 minglik balansda mana shunaqa sekin proses jarayoni imtihondan o'tib, mana shunaqa 1200 pul yechsanglar, har bir akkauntda endi deydi 10 tasi $12,000 pul yechasiz. Bez problema chiqarib beradi sizlarga. Qolgan ma'lumotlar o'sha aytganimdek kanalda e'lon qilaman sizlarga. Mani Telegram kanalimga a'zo bo'lishni unutmanglar. Mana shu kanal hamma ma'lumotlar berib boriladi. Adminga murojaat qilaverasizlar qo'shilmoqchi bo'lganlar. Hammaga xayr, salomat bo'linglar, charchamanglar.